Hamma "ona, ona, ona, ona" deyishadi, lekin otani esidan chiqazib qo'yishadi. A ota o'zini to'pligi bitta bo'lsa, sanda ikkita bo'lsin deb olib beradi. Ko'chada yuradi kun bo'yi, pul ishlab keladi. Ishlab kelib, usting but bo'lsin, issiq kiyingin, bu hammasi ota, tushunyapsizmi? A otani rolini sal kamsitishadi. Yo'q, ota juda katta ish qiladi. Ota balki "Man seni yaxshi ko'raman, bola", erkalamaydi, lekin sirli bo'ladi. Ichida. Ichida. Lekin misol uchun birov sizni xafa qilib qo'ysa, sizga aytmasdan borib problemangizni hal qilib hal qiladi. keladi, tushunyapsizmi? Balki sizni erkalatmas, lekin bu hayotda o'zi.